Navbatdagi tritsikl. Bu ham 300 kilogacha yuk ko'taradi. 5 ta 32 lik akkumulyator, oldi 5 farali, ballonlari Saka. Ko'rib turganlaringizdek, ballonlari chiroylisidan. Orqasi o'rindiq ham bo'ladi, плюс bagaj. 300 kilogacha bemalol yuk ko'tara oladi. Ikkita eshigi ochiladi, плюс orqa eshigi ham, orqa bagaji ham ochiladi. Komplektda kaskasi, зарядчик i, poligi qo'shib beriladi. Плюс ko'rib turganlaringizdek, лобовой, боковой, oldilari жидкий tormozlari bilan juda ham sifatlisi chiqqan. Buni narxi 9,5 million. Bu ham Samarqand bo'yicha доставка bepul. Kimda kerak bo'lsa, telefon orqali ham заказ qilsalaringiz, bemalol uylaringizgacha olib borib beramiz. Manzilimiz Qarshi Круг, Samarqandda. Bemalol kelib xarid qilsalaringiz bo'ladi. Nomer telefon pastda qoldiraman. Mana akkumulyator qismlari. Aloqaga chiqib kelaverasizlar. Elektron tablo, ключ lari, pultlari ham bor o'ziga. Radio, telefon qo'ygichlari, hamma narsasi bor. Full komplektatsiyasi, пониженный, повышенный si, ручной tormozlari, hamma narsasi bordan. Hozir skladdan сборка bo'ldi, hozir olib keldik.